Joyga borsak, yoshi ulug' bir inson to'yxonaning oldida turibdi. Shunaqa bir kamtar, yoshi ulug', soqollari bir chiroyli qariya. Haligi nimadan ko'rishdik. Bir odam keldi-da, qoraka shu insonga ayting, namozga chiqib tursin dedi. Ey astag'firulloh. Namoz o'qimaydi. O'qimaysan sen. Namoz o'qiydilar dedi, lekin jamoatga chiqmaydi. Jamoatga chiqqan ekan, o'sha yerdagi bir ikkita muttaham kulibdi ustidan. Voy, sani ne ishlaring, qanaqa ishlaring, qanaqa qiliqlaring bor-u? Endi musulmon bo'lib yetga kelib, toba tazarruga keldingmi? Sani o'qigan namozing nima bo'lardi deb kulib. O'shandan o'sha gapdan keyin masjidga chiqmaydigan bo'lib qoldi. San o'zingga bir basharanga qaraginchi, nima senga vahiy keldimi? Sani ibodatlaring to'liq qabul qilyapman degan vahiy keldimi? Hujjat keldimi senga? Ha? Balki o'shanikini qabul qilayotgan bo'lsa-chi? O'shaniki, u sandan ko'ra Xudoga yaqinroq banda bo'lsa-chi, san bilmaysan-ku. Mana o'zimizga bino qo'yish, kibr oqibatida nimalar qilyapti?